Centrum Holdings kompaniyasidan alohida, Centrum Air'nikidan alohida. Aka. Rahmat. Akajon, videongizni ko'rgandik. Rahmat. Umraga oilamni yubormoqchi ekan, niyatim bor deganingiz. Centrum Holdings kompaniyasidan alohida, Centrum Air'nikidan alohida. Aka, rahmat. Centrum Air kompaniyasi birinchilardan bo'lib Bodullayev Xayrullo akamizga o'zbekistonliklarni butun dunyoga qanchalik jasoratli ekanligini ko'rsatib qo'yganliklari uchun Centrum Air aviakompaniyasi Xayrullo akaga 5 yil davomida 2 martadan dunyoni Centrum Air uchadigan istalgan mamlakatiga sayohat qilishga borishga aviachiptani mutlaqo bepulga hadya qildilar. Va xudo xohlasa otam bilan onamni umra safariga jo'nataman degandingiz. Bundan xabar topgan Centrum Holidays kompaniyasi ota-onangizga mana shu O'zbekistondan umra safariga yo'llanmani hadya qilishdi. Tabriklar.